Do'stlar, Sankt-Peterburgda joylashgan Abu Sahi do'konida hozirda Samsung smartfonlariga chegirmalar ketyapti. Bunda Samsung Galaxy S7 35 ming rubldan 22 ming rublga, Samsung Galaxy S7 Edge 49 ming rubldan 32 ming rublga, Samsung Galaxy S7 Edge Verizon esa 43 ming rubldan 27 ming rublga tushgan. Shuningdek, siz o'zingiz www.abu-sahi.ru saytiga kirib, chegirmadagi boshqa smartfonlarning narxlari bilan tanishishingiz mumkin. Do'kon Sankt-Peterburgda joylashgan bo'lishiga qaramasdan, Rossiyaning barcha shaharlariga mahsulot yetkazib beriladi. Chegirmalar tugab qolmasdan oldin o'z smartfoningizni xarid qilishga shoshiling. Manzil va telefon raqamini ekraningizda ko'rib turibsiz. Shuningdek, video ostidan ham topishingiz mumkin. Barchaga salom. Do'stlar, o'z qo'llaringizga e'tibor berib ko'ring. Xo'sh, nimani ko'rdingiz? Men ham hech nima ko'rmadim. Lekin refleksologlar butun organizmni, shu jumladan kayfiyatni boshqara olish mumkin bo'lgan ko'pgina nuqtalar borligini ma'lum qilishdi. Keling, biz siz bilan bugun ushbu ma'lumotni tekshirib ko'ramiz va bu rost yoki yolg'on ekaniga guvoh bo'lamiz. Xo'sh, o'rtancha barmog'ingizni 5 daqiqa ushlab tursangiz nima bo'ladi? Keling, bosh barmoqdan boshlaymiz. Ma'lum bo'lishicha, bosh barmoq bezovdalik va bosh og'rig'iga javob berar ekan. Shuning uchun siz tashvishlanayotgan bo'lsangiz yoki boshingiz og'riyotgan bo'lsa, bosh barmog'ingizni ikkinchi qo'lingiz bilan bir necha daqiqa ushlab turing. E'tibor bering, 5 daqiqadan so'ng ushlab turish foyda o'rniga ziyon keltirishi mumkin. Refleksologlarning aytishlaricha, bu inson miyasini tinchlantirishga yordam beradi. Albatta sinab ko'ring. Ko'rsatkich barmoq esa mushaklardagi og'riqni, shuningdek qo'rquv va afsuslanish tuyg'ularini nazorat qilar ekan. Kim ham o'ylabdi deysiz? Lekin bel va umurtqa suyaklari og'rigan bemorlar ushbu refleksosellardan so'ng ularning ahvolini yengillashishini aytishgan. Ko'rsatkich barmoq bilan ham xuddi shunday. Ikkinchi qo'lingiz bilan 5 daqiqa ushlab turing va sizni qo'rquv va afsuslanish tuyg'ulari, shuningdek mushaklardagi og'riqlar tark etadi. Nomsiz barmoq yoki xalq tili bilan aytganda yon barmoq deb ataluvchi barmoq yordamida esa salbiy his tuyg'ular va qayg'uni yengish mumkin ekan. Oldingilardek ushbu barmoqni ham 5 daqiqa ushlab turing. Nafas olishni nazorat qilishni unutmang. Bu juda muhim. Kichik barmoq esa o'ziga ishonchsizlik, asabiylashish va stress holatlarida yordam berishi mumkin ekan. Agar siz o'zingizga bo'lgan ishonchni yo'qotsangiz, siz albatta kichik barmog'ingizni 5 daqiqa davomida massaj qilishingiz kerak. Bu sizga yordam beradi. Bu vaqtda esa yomon fikrlarni xayolingizdan chiqarib tashlang va yaxshi narsalar haqida o'ylashga harakat qiling. Va nihoyat o'rta barmoqqa ham yetib keldik. Agar siz charchagan bo'lsangiz yoki odatdagidan ko'ra tezroq charchayotganingizni his qilsangiz, o'rta barmog'ingizni 5 daqiqa yordamida ushlab turing. Ushbu barmoq jahl chiqqanda ham yordam beradi. Izlanishlar davomida ma'lum bo'ldiki, yuqoridagi mashg'ulotlar qon bosimini tushirishga yordam beradi. Kaft esa barcha tuyg'ularning markazi hisoblanadi. Ma'lum bo'lishicha, kaftni massaj qilish ko'ngil aynishi, jahldorlik, diariya va ich qotishida yaxshi yordam beradi. O'ylaymanki, bu juda kerakli maslahat. Sinab ko'rishni maslahat beraman. Kaftingizni ikkinchi qo'lingiz yordamida mana bunday aylanma harakatlar yordamida massaj qiling va 3 marta chuqur-chuqur nafas oling. Kaftingizni bir-biriga tekkizgan holda qon aylanishi yaxshilanishiga erishish mumkin. To'g'risini aytsam, ushbu ma'lumotlar to'g'rimi yoki bilmayman. Lekin imkoniyat paydo bo'lishi bilan sinab ko'raman. Siz ham sinab ko'ring va natijani video ostidagi izohlarda yozib qoldiring.